Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Mavzu bilan saytimiz amerikaovozi.com'da ham yaqindan tanishishingiz mumkin. U yerda shuningdek Markaziy Osiyo va siz yashayotgan jamiyatdagi muhim o'zgarishlarni ham yoritib boramiz. Eron bilan uning atom dasturi yuzasidan uzoq muddatdan beri kechayotgan murakkab muloqotlar oxiriga yetib qolgandek, yaqin orada bitim imzolanishi kutilmoqda. Muvaffaqiyatga hali ancha bor. Eron yadro qurolini qo'lga kiritmasligi uchun barcha choralar hisobda turibdi. Ammo so'nggi 10 yilda ilk bor muhim kelishuvga erishishga juda yaqin turibmiz. Bu kuch ishlatishdan ko'ra davomliroq va samaraliroq yo'l. Venada o'tgan muloqotda ijobiy siljish kuzatildi, ammo yadro dasturining qisqartirilishi evaziga ayrim jazo choralarini bekor qilish yuzasidan hali kelishuvga erishilgani yo'q. Shoshilishga zarurat yo'q, deydi Eron prezidenti Hasan Ruhoniy. Muammo yaratishdan manfaatdor ayrim davlatlarga muzokaralarni buzish imkoni berilmasa, ko'zlangan maqsadga erishish uchun yetarli vaqtimiz bor. Belgilangan muddatgacha kelisha olmasak, muvaqqat kelishuvni yana 6 oyga cho'zishimiz mumkin. Hammasi o'z vaqtida amalga oshadi deb o'ylayman. Agar yana 6 oy kerak bo'ladigan bo'lsa, bu yomon xabar. Respublikachilar shu yilgi saylovlarda Senatda ham nazoratni o'rnatishi kutilar ekan, Obama uchun Kongress bilan muloqot qilish qiyin bo'ladi. Eronning maqsadi neft va gaz sanoatiga sarmoya jalb qilish. Bu kamida 10 yil talab qiladigan loyihalar. 6 oylik kelishuv bilan hech narsa qilib bo'lmaydi. Shuning uchun Obama ma'muriyati Kongress bilan sanksiyalarni bekor qilish kelishi lozimligini tushunib yetyapti. Agar muloqot muddati Kongress tanaffusda bo'lgan payt uzaytirilsa, Eron yadro dasturining siyosiy ahamiyati kamayadi. Obamaga nisbatan siyosiy bosim Eron muzokarachilari ustidagi bosimga qaraganda ancha kam. Ko'plab eronliklar iqtisodiyotni o'nglash uchun sanksiyalarning bekor qilinishini talab qilayotgan bir paytda Tehron muzokarachilari g'arbga yon bermaslik tarafdori bo'lgan konservativ guruhlar bosimiga ham uchramoqda. Agar ular kelishuvga erisha olmasa yoki Erondagi qarshi guruhlar ularni yon bosganlikda ayblasa, noroziliklarga duchor bo'lishlari aniq. Har ikki holatda ham ular qarshilikka uchraydi. Obama ma'muriyati zimmasida Isroilni tinchlantirish vazifasi ham bor. Chunki Eronning yadro qurolini qo'lga kiritishidan eng ko'p xavotirlanayotgan davlatlardan biri bu Isroildir. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.